Ben kirama. Voy canım bo'ldi. Voy oldirashman. Oldirgan. Qonaqlisiz yerga qarab turdi, sizga chirag'im qarab qolmaysiz bu. Biz Kimning? ay xuddi ishkisi keldi, xiyol qoldi sizga finsillarimiz. Hey, an necha xirida tamoq chiqmadi, ishtik suylan deganda shongma oldirashib ketdim ayda. Men alaydan tortib chiqdim deyapti. Biz sizdan deb kelgan, chirag'ingizim qarab qolmaysiz a. Oshqa degan nima deydi bu? Hey, men omol ba hammasiga salom berib, voy keldingiz ham ketdingiz ham, tamoq o'xshabdim deb shunchalik mulozimat qilyapman qanaqa qilmanda. Estağfurullah. Kechirim so'rag'am sen ikkilanlar qilib. Ha, kechirim so'rang. Mana aldirash biqatmay ko'may qolsam kechiringiz deb kechirim so'rang. Ha, tamam. Salom ekran oldidagi barliq o'qituvchilar hammangizlarning mushaqda xayrlik bo'lsin. Men Dadir xonimimiz hammangizlarga o'tib salomlar bo'lsin. Ha, men kuchimning yetishicha sizlarga yaxshi mulozimat qilishga tirishaman. Lekin ammo ba'zida o'sha mehmonlar jiq ahvol ostida hammangizlarga qarab bo'lmasligi mumkin. Sizlarning Samimiy emas-ku siz bir yerlar. Munda demamsiz teshikmi urib qolib. Adam jiqotdi. Hey, men xastalik qilmagan ekan. Samimiy apa so'rang. Ana mundaqcha do'konda Qanday samimiy bo'ldi? qarang uda deysiz. Do'kon adam chiqib qolgan-da, bu sizlar qarama qatma qopmisiz deb buni gapimizmi? Ha, shunaqsa qarindoshlar mundaqcha do'konda ba'zi adam chiqib ketgan vaqtida shuni bizga amroq odamlarga ba'zi diqqat qilmayotganmiz. Shu oyat onaka, moyin monaka deb. Hatto opamlar kelsa qarab bo'lmayman ba'zida. Qoldi-ki, ba'zi to'g'ri tushunishingizdan umid qilaman. Adam chiqib ketib qolsa, debisim to'g'ri qasqil opam kelib yarim soat o'tirib ketdi, men qarab. Ammo o opam kelgan qachon kelsam 15-20 minut bo'ldi deb yarim soatlab bo'ldi ekan-da. Ham qaramay qolganmiz, to'g'ri tushunishingizdan umid qilaman. Ammo lekin bir shay yurgim kelganda olay, bir fursat qoldi. Barliq sizlarga rahmat. Bizni deb kelyapti. Nurg'u yerdan kelyapti. Yez pishqanlardan keldin, janublardan keldin. Shinjon hammalardan kelib Dadir apani bir oshxona ishib ketganda, amdan bal deydi bu deb qo'llab kelib, Voy, meni qo'llab kelganlarmi jiq sizlar emas. Ikkimizni, xuddi ikkimizni siz bo'ldi. Ikkimizni bizni deyapman-ku. Ha, siz boshqa, mening mushukinim bo'ldi. Men boshqa, sizning mushukingiz keldi. Sizni yana cho'q, sizni axloq cho'nqagan. Bir-birimizni qo'llashga hozirgi kunga erishdik biz. Joyda. Xalqimiz qo'llashga hozirgi kunga erishdik. Biroz joyda men yomon qo'yishib bormay chiqib barliq filsizlarga rahmat. Shunda qo'llayotdingizlar ekan. Ammo shu xotinim arasin sen. Qaynatam yaxshi beqmonga berib tikanda shunda xo'sh bo'ldim. Qaynapam cho'nkim sunmaydi. Cho'nkim ko'rdimga. Ha, shuna qilib barliq filsizlar bo'lsa Müştündak yok demey, ba demey, japa demey, çıkıp yanınızdan ayrılmagan ayarlarınızdan, kaderlerinizde, meniz olsa kolunuzdan kelgince, çoğun görünüzde, hem de kutunum, hem de filmlerde ançımıncı kulaklarını tadıdı, lekin o cübür, o fakat kızıqalık hususunda bakılmaz. Hakiki turmuşumuz başında birbirimizge kuyunca ançımıncı soğuşkalımız, soğuşkalım bilen, aki şoğanı kim birden cim türelep yani, kutunum dep akiltip yani, asli release qilsalar buni sizga keltirman. Qolganni biza shu'anniki qaramizda. Ha. Naqanda oxirsida buna bir ish kerak. Ma'ni bir oyda bo'ldi-ku, siz do'konga qo'ydim, yo'q vaqt topmadim. Maqatam ham deb topib qo'yay. Vinisaniki shimi ichimligi, qo'rqoq ichimligi bilan qurg'isiqdan oldigan. Shundoq yaxshiga. Ishsiz zaman ancha-muncha chiqdi ekan. Mana yomon tatbiq emas, ancha qurg'isiqdan oldigan rol shunda yaxshi ekan-ku. Shuningga men de tavsiya qo'ydim, do'konimga soldim. O'zim mana shu ancha-muncha tashviqotini mana bugun 3-qatim tashviqotni qilgan bo'ldim. Bir tetbiq qilishingizni tavsiya qilaman. Tetmasa ikkinchi qatam ishlasizlar bo'ldi. Ham Dadir apanda maqtagan dedim, bir ish baqaycho deb, bir ish beqilishingizdan o'tdim. Istiqbalachi men baqasizlar bo'ldi. Turpanda men do'konimga soldim buni. Boshqa talla bozorga tavsiya qilmadim, chunki o'zim tetib, yarganda haqiqiy kan xalq qamsiz singirib ma deb turib, angizan qildigan ishda buni. Shunga yurak ko'plab taqdir qilingizlar umid qilaman. Endi bizni kap qo'llagan qarindoshlarga mana rahmat. Shunchalik amdan quvvatsizda men tuzilib bilan salom berib o'taysam biza sattirdi. Yana bir so'z, o'sha tavuzlarni oldiga chiqib tuz qo'ydik. Mehmonlar tush bozorda birdan ikkidan kilometrga hamma jo'zoq tuzsak qulaysiz qolgan. Do'kondan chiqqach, biratlardan tavuz yeb. Bunda qaytsak, shu dehqon qarindoshlarning tavuz yeb, birat ikkidan yeb, mangan bo'lsak, dehqon qarindoshlarning tavuzlari ancha-muncha biza ammo shu bozorga chiqib pul solmoqchi. Men de shu ancha-muncha ko'rinni shu bildirib olish maqsadida Nima desam bo'lar, hayajonlanib ketib bormay qarang. Yomon rahmat aytdim chiqib. Tuman ming rahmat. Rasbek ozliq qancha rahmat aytsak arziydi sizlarga. Ozliq qildi. Mashtaq anda ayollar sagiz xora qo'ymangizlar. To'g'ri. O'zimdan boshlab qadrlayman sizni. Ma'qul. Meni ko'plab taqib qo'yishingizni umid qilaman. Rahmat sizlarga.